Orzular orzuligicha qolmasligi uchun to'g'ri tanlov qilish kerak. Nega aynan millionlab talabalar Isoqxon Ibrat nomidagi Namangan davlat chet tillar institutini tanlamoqda? Yuqoridagi savolimizga izoh sifatida sizga asosiy 5 ta sababni keltirib o'tamiz. Til kelajak kaliti. Biz esa uni ochish yo'llarini ko'rsatamiz. Isoqxon Ibrat nomidagi Namangan davlat chet tillar instituti xalqaro kommunikatsiyalar, tarjimonlik va xorijiy tillar bo'yicha zamonaviy bilimlar markazi. Har bir talaba global dunyoga ochilgan eshik. Institutimiz bitiruvchilari dunyoning turli mamlakatlarida ta'lim olmoqda va ishlamoqda. Til o'rgatish orqali biz yoshlarimizni dunyoning turli mintaqalariga olib chiqamiz. An'anaga sadoqat, innovatsiyaga intilish. Bizning bilim maskanimiz Isoqxon Ibrat merosiga tayangan holda zamonaviy metodlar va texnologiyalarga asoslangan holda ta'lim beradi. Institutda tajribali professor o'qituvchilar, xorijiy mutaxassislar orqali siz yuqori sifatli ta'lim jarayonlariga ega bo'lasiz. Biz faqat til o'rgatmaymiz, imkoniyatlar yaratamiz. Stipendiyalar, xalqaro amaliyotlar, talabalar almashinuvi va grantlar orqali biz talabalarimiz uchun cheksiz imkoniyatlarni yaratamiz. Qisqasi, xulosa o'zingizdan.